Oqdaryoga borganmisiz? Anov Samarqand bilan yer yuzini bog'laydigan tumanni aytyapsizmi? Ha. Borganman. U yoqda yashaydigan akalarni kuchiga tan berganman. Ana akalar Oqdaryodan Qoradaryoni o'tkazganda aka. Loyishda aytmaysizmi? Loyishda kirmagan barim qolmagan. Odamlar uyidan baroch yuborgan. Yana qayerlarga borgansiz? Dahbet, Qorateri, Boltaqishloq, Boyota, Yangiobod, Sug'onchi, Yangi Qo'rg'on. Endi Yangi Qo'rg'on вообще Toshkentni filiali bo'lib yotibdi aka. Nimaga? Butun Oqdaryo men sen deydi. Lekin Yangi Qo'rg'on man san deydi. U san deydi. Bitta tarafi bor, futbolni futbol deydi. Mayli, lekin hammasi zo'r. Hurmatli oqdaryoliklar, ushbu profilga obuna bo'ling. Qaynoq turlardan sizga tekinga sayohat sovg'a qilamiz.